Толибон aslida kim va qanday harakat, u qachon va qayerda vujudga kelgan? Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tarmoq kuzatuvchilari va kanalimiz mehmonlari. Tezkor xabar va yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videosida bir dona like tugmachasini bosib qo'yib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. So'nggi kunlarda Afg'onistonda bo'layotgan voqealar dunyo hamjamiyatining diqqat markazida bo'lib turibdi. Amerika Qo'shma Shtatlari va NATO joriy yilning may oyida o'z harbiylarini Afg'onistonda olib chiqib ketishni boshlashi bilan yana faollashgan Taliban harakati oradan 3,5 oy o'tib, Afg'onistonda hokimiyatni egalladi. Xo'sh, bugun jahon matbuotining nazaridan tushmayotgan Taliban qanday harakat, u qachon va qayerda vujudga kelgan? Ushbu videorolikimizda Talibonning vujudga kelishi hamda uning siyosiy ambitsiyalarini haqida so'z yuritamiz. 1979-yilning dekabr oyida Sovet hukumati Afg'onistonga qo'shin kiritdi. Mamlakatda fuqarolar urushi boshlanib ketdi. 1989-yilda SSSR rahbari Mixail Gorbachev SSSR armiyasini Afg'onistondan olib chiqib ketishga qaror qildi. 10 yil davom etgan bu urushda 15 ming Sovet jangchisi halok bo'ldi. Jahon jamoatchiligi Sovet qo'shinlari Afg'oniston tark etishi bilan mamlakatda tinchlik hukm suradi deb o'ylashgan edi. Ammo bunday bo'lmadi. 1992-yilda muxolif kuchlar tomonidan Muhammad Najibulloh hokimiyatdan ag'darildi. Najibulloh 1986-yilda Sovet hukumatining qo'llab-quvvatlashi natijasida hokimiyatga kelgan edi. Shu tariqa SSRning Afg'onistondagi tayanchi quladi, lekin Afg'onistonda fuqarolik urushi davom etaverdi. Buning sababi muxolif kuchlar orasida o'zaro hokimiyat uchun boshlangan kurash edi. Muxolif kuchlar Afg'onistonda yashovchi turli etnik, pushtunlar, tojiklar, o'zbeklar va boshqalar hamda diniy guruhlarning vakillari edilar. Muhammad Najibulloh hokimiyatdan ag'darilgach, Kobul shahrini birinchi bo'lib general Ahmad Shoh Mansud boshchiligidagi qurolli kuchlar egallab oldi. Tojiklarning hokimiyatni egallaganiga pushtunlar lideri Gulbiddin Hikmatiyor toqat qila olmadi. Shu tarzda Afg'onistonda fuqarolar urushi yangi bir sharoitda davom etdi. Mamlakatda siyosiy vaziyat borgan sari og'irlashdi. Afg'onistondagi shunday og'ir sharoitda yangi bir siyosiy kuch, Taliban madrasa talabalari paydo bo'ldi. Taliban so'zi pushtun tilidan olingan bo'lib, talaba degan ma'noni anglatadi. Ular 1994-yilning noyabr oyida siyosiy kurash maydoniga chiqdilar. Xo'sh, Taliban kimlardan tarkib topgan edi? Taliban Afg'onistonda jamiyat hayotini sof islom asosida qayta qurish uchun kurashda bel bog'lagan diniy siyosiy guruh vakillaridir. Ularning katta qismini fuqarolar urushi davrida yetim qolgan bolalar tashkil etgan. Talibonning asoschisi Mulla Umar edi. Mulla Umar Sovet bosqini davrida 1979-1989-yillarda mujohidlardan biri bo'lgan. U kommunistik hukumat ag'darilgandan so'ng Afg'onistonda islomiy tamoyillarga asoslangan tartib o'rnatishni targ'ib qilgan. Shu maqsadda Mulla Umar Afg'onistonning janubidagi Qandahor viloyatida 50 ta talaba bilan Talibonga asos soladi. 90-yillardagi fuqarolik urushi davrida Pokistonga qochib o'tgan 5 million afg'on qochoqlarining farzandlari Taliban guruhiga jalb etilgan. Talibonning asosiy kuchini shakllantirgan joy madrasalar bo'lib, bu madrasalar asosan Pokiston hududida joylashgan edi. Taliban vakillari Pokistondagi harbiy maktablarda puxta tayyorgarlikdan o'tishgan. Taliban harakati Pokiston va Saudiya Arabistoni tomonidan qo'llab-quvvatlandi. Ular Al-Qoida terrorchilik tashkiloti rahbari Usama bin Laden bilan mustahkam aloqa bog'ladilar. To'xtovsiz qonli urushdan charchagan aholining katta qismi ham ularni qo'lladi. Taliban 1994-yilning noyabr oyida Afg'onistonning janubidagi Qandahor shahrini egallab oldi. Ular asta-sekinlik bilan boshqa shaharlarda ham o'z nazoratini o'rnatdi. 1995-yilning yanvar oyida Taliban kuchlari poytaxt Kobulga hujum qildi. O'sha vaqtdagi markaziy hukumatning mudofa vaziri Ahmad Shoh Mansud bu hujumni qaytarishga muvaffaq bo'ladi. Taliban katta yo'qotish bilan ortga chekinadi, lekin taslim bo'lmaydi. 1996-yilning sentyabr oyida Taliban qayta kuch to'plab Kobulga yana hujum qildi. Bu safar Ahmad Shoh Mansud o'z qo'shinlari bilan shaharni tark etadi. Oktyabr oyida Taliban Kobulni egallaydi. Shundan so'ng Taliban Afg'onistonda Islom amirligi tashkil etilganligini e'lon qildi. Uni faqatgina 3 mamlakat Pokiston, Saudiya Arabistoni va Birlashgan Arab Amirliklari tan oldi. O'sha vaqtda Afg'oniston hududining 90% ini Taliban nazorat qila boshladi. Shundan so'ng Taliban jamiyatni to'la islomlashtirish siyosatini yuritdi. Barcha dunyoviy maktablar yopildi. Ayollar paranji yopinishga, erkaklar esa soqol qo'yishga majbur etildi. Talibonga qarshi kuchlar mamlakat shimoliga siqib qo'yildi. Keyinchalik qarshi kuchlar birlashib, Shimoliy alyans deb atalgan ittifoq tuzdilar. 2001-yilning 11-sentyabr kuni AQShning Nyu-York shahridagi egzak minoralariga terroristik hujum uyushtirildi. Bu hujumni xalqaro terrorchi Usama bin Laden o'z
bo'yniga oldi. Shundan so'ng Bin Laden Afg'onistonga yashirinadi. Bu esa AQShning Afg'onistonga bostirib kirishiga imkon yaratdi. Shu tariqa AQSh va NATO Afg'onistonga qo'shin kiritib, erkinlik operatsiyasini boshladi. AQSh va NATO qo'shinlari Shimoliy alyans kuchlari bilan birgalikda birin-ketin shaharlarni egallay boshladilar. Tolibon 13 noyabr kuni Qobulni, dekabr oyida esa Qandahorni tashlab chiqib ketadi. Tez orada Tolibon butunlay chekindi. Harakat rahbarlari Afg'onistonni tark etishdi. Shu vaqtda barcha Tolibon yengildi deb o'ylagan edi. Tolibon rejimi qulaganidan so'ng 2002-yilning iyun oyida Afg'onistonning barcha qabilalari va guruh rahbarlarini o'z ichiga olgan oliy kengash chaqirildi. Unda Hamid Karzay mamlakatning vaqtinchalik prezidenti etib tayinlandi. 2004-yilda mamlakatning yangi konstitutsiyasi qabul qilindi. Yangi konstitutsiyaga ko'ra Afg'oniston Islom Respublikasi deb e'lon qilindi. O'sha yili o'tkazilgan prezidentlik saylovida Hamid Karzay g'alaba qozondi. 2009-yilgi navbatdagi prezidentlik saylovida Hamid Karzay o'z lavozimiga qayta saylanadi. 2014-yilda bo'lib o'tgan saylov natijalariga ko'ra Ashraf G'ani Afg'onistonning navbatdagi prezidenti etib saylandi. Bu orada Tolibon mamlakatning ayrim shaharlariga hujumlar uyushtirib turdi. AQShning 45-chi prezidenti Donald Trump 2016-yil saylov kampaniyasi davrida Afg'on urushiga barham berishni va'da qilgandi. Trump prezident bo'lgach bergan va'dalarini bajara boshlaydi. 2019-yilning fevral oyida Washingtonning Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili Zalmay Halilzod Tolibonga asos solgan insonlardan biri Mulla Abdulg'ani birodar bilan Qatar poytaxti Dohada ilk bor ko'rishdi. 8 raund davom etgan muzokaralardan so'ng sulh bitimi tuzishga erishildi, biroq 2019-yilning sentyabr oyida Tolibon Qobul va boshqa bir qator shaharlarda terrorchilik harakatini amalga oshirgani uchun Donald Trump harakat bilan muzokaralarni to'xtatishga va kelishuvni bekor qilishga buyruq berdi. 2020-yil 29 fevral kuni Qatarda 30 dan ortiq davlat vakillari ishtirokida AQSh va Tolibon o'rtasida tinchlik sulhi imzolandi. Shartnomaga ko'ra, Oq uy Afg'onistonda qo'shinlari sonini 135 kun ichida 12 mingdan 8600 kishigacha kamaytirish majburiyatini oldi. AQSh rasmiylari agar Tolibon mamlakatni terroristik harakatlarni mutlaqo to'xtatsa, amerikaliklar o'z harbiylari va NATO kuchlarini 14 oy davomida Afg'onistondan olib chiqib ketishini ta'kidladi. 2020-yil AQSh prezidentlik saylovida Jo Bayden g'alaba qozondi. Jo Bayden Trampning ko'plab qarorlari va siyosiy loyihalarini bekor qilgan bo'lsa-da, Afg'oniston masalasida uning yo'lidan yurdi. Bayden hokimiyatga kelishi bilan Doha bitimida keltirilgan shartlarni bajarishga kirishdi. O'sha vaqtda AQShning Afg'onistonda 2,5 ming nafar harbiy xizmatchisi bo'lgan. 2021-yil may oyidan boshlab AQSh va NATO o'z kuchlarini Afg'onistondan olib chiqishni boshladi. Xorijiy qo'shinlarning Afg'onistonni tark etishi fonida Tolibon faollashib, o'zining siyosiy ambitsiyalarini amalga oshirish yo'lidan bordi va birin-ketin mamlakat tumanlarini o'z nazoratiga ola boshladi. Iyul oyining o'rtalariga kelganda Tolibon Afg'oniston 50 dan ortiq tumanini egalladi. Tolibon 14 avgust kuni poytaxt Qobulni o'rab oldi. 15 avgust kuni Afg'oniston prezidenti Ashraf G'ani rasman iste'foga chiqib, mamlakatni tark etdi. Shu kuni Qobul Toliblar tomonidan egallandi. Shu tariqa Afg'oniston Islom Respublikasi ag'darildi. Tolibon Afg'onistonning birgina Panjsher viloyatidan tashqari barcha hududlarni egallab oldi. Hozirda Panjsher provinsiyasi Tolibonga bo'ysunmagan yagona viloyat hisoblanadi. Afg'onistonning 1992-1996-yillardagi mudofaa vaziri mashhur dala qo'mondoni Ahmad Shoh Masudning o'g'li Ahmad Masud Panjsher viloyatida bo'lib, toliblarga qarshi kurash uchun g'arbdan yordam so'ramoqda. Afg'onistondagi notinchlik sabab mamlakat aholisi qo'shni davlatlarga qochib o'tmoqda. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasining xabar berishicha, 15 avgust kuni 158 nafar afg'on fuqarolari va qurollangan harbiy xizmatchilari Amudaryo orqali O'zbekiston chegarasidan qonunga xilof ravishda Termiz tumani hududiga o'tgan. 17 avgust kuni Birlashgan Millatlar Tashkilotining qochqinlar bo'yicha oliy komissarligi Afg'onistonga qo'shni bo'lgan davlatlarni janjallardan panoh izlagan mamlakat aholisiga chegaralarini yopmaslikka chaqirdi. 19 avgust kuni Tolibon 2001-yilda AQSh va NATO harbiylari tomonidan qulatilgan Afg'oniston Islom amirligini qayta tiklanganligini rasman e'lon qildi. Harakat Afg'onistonda demokratik davlat qurmasligini ma'lum qildi. Dunyo davlatlaridan hech biri hozircha Afg'oniston Islom amirligini tan olmadi deya xabar bermoqda qalampir.uz.